Hammaga salom. Shu yilning may oyida Toshkentdan 40 km uzoqlikda joylashgan ajoyib ilmiy muassasaga tashrif buyurdim. U Quyosh instituti deb nomlanadi. Majmua Toshkent viloyatining Parkent tumanida joylashgan. Hurmatli do'stlar, hammaga salom. Mana biz hozir Quyosh institutidamiz. Fanlar akademiyasining materialshunoslik bo'limi hisoblanar ekan. Xalq tilida umuman oldindan bu joy Quyosh instituti deb nomlangan va hozirda ham faoliyat yuritadi. Ilmiy tilda aytadigan bo'lsak, bu Gelio kompleks. Dunyoda atigi 2 bizda va Fransiya davlatida mana shunday ulkan Gelio kompleks joylashgan. Fizika Quyosh instituti O'zbekiston Respublikasi Fanlar akademiyasi tizimidagi ilmiy tadqiqot instituti hisoblanadi. U fizika sohasini tadqiq qilish bilan shug'ullanadi. Shuningdek, fundamental fan sohasi va qayta tiklanadigan energiya manbalaridan foydalanish sohasida yuqori samarali texnologiyalarni ishlab chiqish, gelio materiallar, pribor, shuningdek yuqori malakaviy ilmiy kadrlar tayyorlash bilan shug'ullanadi. Toshkentdagi fizika texnika instituti 1943-yil 4-noyabrda Toshkentda 1940-yildan beri mavjud bo'lgan fizika texnika laboratoriyasi negizida tashkil etilgan. O'rta Osiyoda fizika sohasi bo'yicha birinchi ilmiy tadqiqot instituti hisoblanadi. 1948-yil Sodiq Azimov kosmik nurlar laboratoriyasiga asos soladi va bu O'zbekistonda yuqori energiyalar fizika sohasidagi ishlarning boshlanishini belgilab beradi. Mikrofon ishlayapti degan umiddaman. Bugun mikrofonni testdan o'tkazib ko'ramiz. Mana shu sharoitda bugun 100 metr dengiz sathidan balandlikdamiz. Shuning uchun shamol, shuning uchun ancha shovqin bo'lishi mumkin. Ushbu muassasaga kirish pullik hisoblanib, O'zbekiston fuqarolari uchun 15 ming so'mni, xorij fuqarolari uchun esa 50 ming so'mni tashkil etadi. Biz ekskursiya tarkibida borganimiz uchun bizga gid ham qo'shib berildi. Masshtab 1993 yil optik oyna kompleksi negizida O'zbekiston Respublikasi Fanlar akademiyasi fizika quyosh NPO tarkibiga kiruvchi materialshunoslik instituti tashkil etiladi. Ushbu institutda noyob ilmiy inshoot 1000 kilovatt quvvatga ega bo'lgan katta quyosh pechi yoki katta quyosh sandoni mavjud hisoblanadi. O'sha materiallar yetishib mo'ldalangan. Misol, 2000 donida, 2000 gradusda gazda elektr tokida eritsaz bo'ladi materialni. Lekin rasxodsiz ko'payib ketadi. Tak, juda bitta sochkiga beradi shuni. O'ziga yaqinroq yoki uzoqroq joygacha ham bermaydi. Mana mana fokus nuqtasi. Mana shu nuqtaga beradi o'sha gradusni. Ishlaganda bu yerda odamlar turmaydi. Sababi odam 70-80 gradusni yo'lga dosh bermaydi organizm. Elektronni hammasi buni suv bilan serqirlasa hisobsiz turadi. Sababi 2000 gradusda yuqorida mana shu metaldan qilingan bu alyuminiy shildirlardan suv oqadi. Shuning uchun yuqori davlatda suv bilan serqirlasa hisobsiz turadi. Ya'ni 50 kg o'lchamdagi oynada 195 mavjud. Tegilasa 195 ta oyna bo'ladi. 7.5 ga 6.5 metr, 62 195 ta, 13 ta 15 ta. Общий 12090 та ойна бар. Общий хамасида 3200 Nazarimda bu yog'iga ortiqcha so'zlar va texnik iboralarni ishlatgandan katta foyda yo'q deb o'ylayman. Eng muhimi bu yerga kelish
va mana shu ajoyib manzarani o'z ko'zingiz bilan ko'rishingiz kerak. Thank you.
turganingizdek ozroq qoldi, yarmiga chiqdim. Ajabman. Bu yo'g'iga ozroq qoldi. To'xtatsa.